Dagestan, Russia, combat jungle champion of the world. Ikrom Aliskerovga UFC'da o'zini tanishtirish uchun bir necha daqiqalar yetarli. Kurashning sambo yo'nalishida u barcha sovrinlarni qo'lga kiritdi. Endilikda u MMA olamining barcha sovrinlariga ko'z tikkan. Uni oldinda tashkilotning top 5 ligaga kiruvchi Paulo Costa bilan jang kutmoqda. Uni o'rta vaznning yangi tahdidga soluvchi jangchisi deb atashmoqda. Bu esa Dog'istonlik UFC'ga bosib kelgan yo'lini eslash uchun arzigulik sabablardan biri. Inter MMA kanali videolar ketma-ketligini tayyorlashda davom etishi uchun sizlarning yordamingiz kerak. Agar bu video sizga manzur bo'lsa, albatta like va izoh qoldirishni unutmang. Siz like bosasiz, biz esa siz uchun ishlashda davom etamiz. Ikrom Dog'istonning janub qismida aholisi 12 ming kishini tashkil etuvchi tog' etagidagi qishloqda katta bo'lgan. Bolakay 5-sinfga o'tganida ota-onasi uni dzyudo va sambo to'garaklariga berishga qaror qilishdi. Shundan beri u sportdan uzoqlashmadi va ishlashda davom etdi. Yevropa va dunyo kubogi musobaqalarida qatnashib, sambo yo'nalishida muvaffaqiyatlarga erisha boshladi va shundan so'ng u aralash jang san'atini zabt etishga bel bog'ladi. Ikrom 2012-yilda MMA'da debyut jangini o'tkazdi. Ammo sportning bu yo'nalishiga faqatgina 5 yildan so'ng qat'iyat bilan jiddiy yondashdi. U Konorning yuzida imzosini qoldirgan va dahshatli tushiga aylangan Esadulla Emiragayev qo'l ostida shug'ullana boshladi. Murabbiy yordamida u Bahrayn klubiga qo'shilib, butun dunyo bo'ylab iqtidorlarni topishdan charchamaydigan mahalliy Brave ligasi bilan shartnoma imzoladi. 84 kilogrammgacha bo'lgan o'rta vaznda Ikrom 2017-yil bahor oyida 2-3 salbiy natija bilan kelayotgan Rufat Asadovga qarshi oktagonga chiqdi. Aliskerov ajoyib jab va low kick zarbalarini berdi. Shundan so'ng raqibi hujum qavatini o'zgartirishga qaror qildi va bir necha soniyada o'zini gilyotinda ekanligini sezdi. Dog'istonlik qo'yib yubormadi va Rufatni taslim bo'lishga majbur qildi. Получился такой болевой, который мы вообще не отрабатывали. Просто так я поймал его шею и получился сделать болевой, который даже не планировали делать. Yarim yildan so'ng Ikrom Afrika tashkilotining sobiq chempioni Jeremy Smithga qarshi jangga chiqdi. Aliskerov qo'llari bilan raqibini qo'rquvga solardi va oyoq bilan zarba berishni unutmasdi albatta. Smith masofani qisqartirishga urindi, ammo bu ham hech qanday ish bermadi. Uning bu harakati sambochiga yoqmadi va uni bir zarba bilan yerga qulatdi. G'alabadan ilhomlanib, Ikrom mag'lubiyat nima ekanini bilmay kelayotgan Chet Hennikin bilan oktagonga ko'tarildi. Janubiy Afrikalik kick zarbalar bilan jangga kirishdi. Aynan shu yo'l bilan raqibining oyoqlarini ishdan chiqarmoqchi edi. Aliskerov esa faqat raund oxirlariga kelib u tomon yo'l topdi va aniq zarba bera oldi. Ikkinchi raundda Dog'istonlik raqibini bir necha kuchli zarbalar bilan mehmon qildi. Va hisobiga takedown ham yozib qo'yib. Qiyin g'alabaga erishdi. Ligada ketma-ket 3 g'alabadan so'ng 2018-yil yoz oyida Ikrom mag'lubiyatsiz seriyada kelayotgan Mikael Berkenboshga o'z uslublarini ko'rsatib qo'ydi. Aliskerov yon zarbalar bilan jangni boshladi. Va hatto raqibining jigariga ham jarohat yetkazdi. Gollandiyalik nima qilayotganini bilmasdi. U shunchalik ko'p zarba o'tkazib yuborgandiki, o'zi bilmay sambo ustasi bilan yerda kurashmoqchi bo'ldi. Parterda Aliskerov yuqoridan ustunlikni olib, unga yuqoridan ko'plab zarbalar berdi. Ortdan hujum va zarbalar berish bo'yicha malakali murabbiyning buyruqlari ostida u boshlagan ishini oxiriga yetkazib qo'ydi. Brave ligasidagi 5-chi jangida Ikrom BJJ bo'yicha qora belbog' sohibi Geraldo Netaga duch keldi. Aliskerov klinchda yaxshi ishladi. Braziliyalikni qarshi hujumda ushlab olib,
Timing. He's hitting his opponent. Yeah! Just like that. Hakamlarni ko'p qiynamaslik uchun oxirgacha hal qilib qo'yishga urinib ko'rdi. Uchinchi raundda u Jitserni bo'laklarga bo'lib tashladi va unga It's not a touch. It hurts and then you puts that right hand right there. Ronald's not moving too much anymore. Great. Metalalomdan boshqa narsaga yaramasligini tushuntirib qo'ydi. Oh, this could be the end. Sambo ustasi jiu-jitsu ustasini hech qanday imkoniyatsiz yo'q qildi. Я, наверное, доказал, что самбо всё-таки лучше, чем джиу-джитсу. 8-0 rekord bilan Aliskerov 2019 yil qish oyida qarshisida Hamzat Chimayevni ko'rdi. Chechen Vikingi bir yildan kam vaqt mobaynida professional janglar o'tkazayotganiga qaramay, yaxshi natijalarga erishayotgandi. Jang Iordaniyaning poytaxtida 81 kilogram vaznda bo'lishiga kelishib olingandi. Jang kechaning asosiy jangi maqomida bo'lmayotgan bo'lsa-da, kechaning eng kutilayotgan janglaridan biri edi. Jangning ilk daqiqalaridan Hamzat raqibini jeblar bilan mehmon qildi. Flash knockdownni amalga oshirgach kurashga o'tdi, lekin bu uning faoliyatida ilk bor birorta ham kurash usulini amalga oshira olmagan jang bo'lib tarixda qoldi. Aliskerov ham bo'sh kelmaslikka urinardi va yaxshigina haykiklar bilan raqibini ortga yurishga majbur qildi. Ustunlikni o'z tomoniga olishga urinayotganda kutilmagan uppercut zarbasiga duch keldi. Keyinchalik ma'lum bo'lishicha, turnirga Ikram oz vaqt ichida 20 kilogram vazn tashlashiga to'g'ri kelgan va bu bilan bog'liq muammolar qafasida uni bezovta qilgan. Ammo Aliskerov buni bahona qilmadi va mag'lubiyatini tan olib, shug'ullanishda va ishlashda davom etdi. Keyinchalik intervyulardan birida Chimayev Ikramni faoliyatidagi eng kuchli raqiba bo'lganini tan olgan. Ko'p mashg'ulotlardan so'ng Dog'istonlik yil oxirida yana jangga qaytdi. Bu safar uning raqibi 30 dan ortiq janglarni o'tkazgan faxriy Diego Gonzales bo'ldi. Dog'istonlik o'z arsenalidagi jeb, tizza zarbasi, o'ng qo'l cross zarbasi va haykiklar bilan tanishtirdi. Raundning o'rtalariga borib Diego zarbalardan to'yib muvozanatni yo'qotib qo'ydi. So'ngra biroz parterda ishlab, Ikrom yana tik holatda jang qilishga qaytdi. 1-2 zarba qo'yib yuborishiga ham oz qoldi. Gonzalesni tik holatda jang qilish rejasi o'zini oqlamadi va qo'shimchasiga bir necha marotaba Ikrom ochiqchasiga raqibini qopni urgandek shug'ullana boshladi. Bu holat hakamga yoqmadi va u jangni to'xtatishga majbur bo'ldi. Og'ir mag'lubiyatdan so'ng Ikrom faoliyatidagi eng zo'r janglardan birini ko'rsatib berdi. O'tmishdagi mag'lubiyatini batamom esdan chiqarib, 2020 yil kuz oyida u bo'lajak UFC jangchisi va 3 nokautli seriya bilan kelayotgan Denis Tyulolinga qarshi qafasga kirdi. Ikromga tozalovchining oldin yiqilgan ishlari yoqmagan va u raqibining yordamida polni tozalashga tushdi. Dennis trying to find that. Oh, big takedown again. All guys he's beaten, so that shows you the degree of quality. Va umumiy tozalashni, ya'ni generalni uborkani kimura usuli bilan yakuniga yetkazib qo'ydi. Ikrom g'alabalardan ilhomlanib, faqat oldinga intilardi.
Uning keyingi raqibi Xorvatiyaning SBS ligasining top jangchisi 11-3 rekordli Miro Yurkovich bo'ldi. Dog'istonlik unga ko'plab zarbalarni birinchi raunddanoq ko'rsatib qo'ydi va Dog'iston tizzasi bilan ham mehmon qildi. Ko'p vaqtini bekor o'tkazmaslik uchun hujumni birinchi qavatga o'tkazdi va o'zining uslubida davom etdi. For the stroke with a mount position or a three-quarter mount. Now it's a full back take and big strikes. On exactly how you're supposed to strike when you're on the ground. Miro qarshi hujum qilishga harakat qilardi, ammo natijaga erisha olmadi. Raqib trik manekenlik qilishdan boshqa narsaga yaramasdi. We'll be just fine. Ikram Alis Karov trying it again for another corner. Half Nelson to that key lock attempt. Step over the head. That, oh, that looks tight. It's over. That is beautiful. Aliskerovdan yana navbatdagi Kimura va 3-chi muddatidan oldin g'alaba. Sharqda nomini tanitgan Ikram g'arbga qarab yo'l oldi va asosiy oktagonga yetib olish uchun u Habibning ligasiga kelib qo'shildi. Eagle FC da u faoliyatini yana qayta tiklay olgan malakali Nashon Barrel bilan o'z Aliskerov raqibining reaksiyasini tekshirib oldi. Va bosh qismiga o'zining qirol zarbasi bilan sakrab raqibini MRT tekshiruvidan o'tkazib oldi. Sambochi o'z usulida jangni tugatishga yana urinib ko'rdi. Ammo amerikalik uning Kimura usulidan qocha olgan birinchi jangchi bo'ldi. Shunga qaramay, Dog'istonlik uchchala raundni ham o'ziniki qilib olgandi va yakdil qaror bilan g'alabaga erishdi. But the time will elapse on this bout. Ikram Alisikerov. Ikromning qobiliyatini ko'ra olgan Habib Nurmagomedov UFC rahbariyati bilan bog'landi va vatandoshini dunyoning birinchi ligasiga taklif qildi. Natijada Ikram Dana White'ning da'vogarlar seriyasida o'rta vaznda jangga taklif qilinib, yosh iqtidorli jangchi Mario Felipe de Souza bilan jang qildi. Jang boshidan Dog'istonlik yon zarbasi bilan raqibini sinovdan o'tkazib oldi va sambo usuliga o'tish uchun qulay vaziyat qidira boshladi. Braziliyalik unga qarshi tura olmadi. Ammo taqdirdan qochib bo'lmaydi. Takedowndan so'ng o'z usulida tugatish uchun Aliskerovga 15 soniya yetarli bo'ldi. Bu jangdan Dana White hayratda qoldi. I think the only Kimura, the first and only, and one of the grossest Kimuras I've ever seen. So, yeah, welcome to the UFC. Ikram Aliskerov, congratulations. Dunyoning eng yaxshi ligasiga qo'shilgan Ikram debyut jangini 2023 yil 6 may kuni o'tkazdi. Uning janglarini ko'rib chiqqan matchmakerlar unga qonli Birinchi jangdanoq Aliskerov tashkilot rahbarlarining ishonchini oqlay oldi. Endi Dog'istonlikni oldinda reytingning 5-chi raqamli jangchisi bilan jang kutmoqda va bu jang unga chempionlikka da'vogarlik poygasiga yo'llanma olib kelishi mumkin. Yana qo'shimchasiga Pereira Adesanya revanshi misolidek Chimaev bilan revanshini ham ko'rishimiz mumkindir balki. Nima bo'lishiga qaramay, bu bazasi sambo bo'lgan yigitning keyingi faoliyatini kuzatish barchaga qiziq bo'ladi. Shit, we'll be just fine. I've called a lot of Aliskerov. Hands locked. Takes him for a big run. Isolated. Tomosha qilganingiz uchun rahmat do'stlar. Agar videolar ketma-ketligi davom etishini xohlasangiz, obuna va like bilan qo'llab-quvvatlang. Kanalimiz rivoji uchun bu juda muhim. Asosiysi esa sog'lig'ingizni ehtiyot qiling va yodda tuting. Inter MMA davri kelmoqda. Salomat bo'ling.